Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bu safargi videomiz kamarlar haqida bo'ladi. Ko'rib turibsizlar, umumiy kamarlarimiz ko'rishlaring mumkin. Mana, xohlasangiz темный синий ga hop, qayish materiali, haligi материальный kamar, rezinkali, bemalol cho'ziladi. Shu qoringa ham bemalol semirib ozigani ham juda qulay bo'lgan kamarlarimiz. Sog'lig'imiz uchun foydali. Qoningiz ishgan sari bu ham cho'zilib, o'ziga siqib boraveradi. Noqulaylik keltirmaydi. Mana, qora rangi, темный синий rangi, mana qora. Undan tashqari, mana bunaqangi fasonlari ham bor. Mana, ko'rib turibsizlar. Mana bu без размер hisoblanadi bular. Xohlagan joyida o'sha qatib, bemalol qadalib boraveradi. Коричневый цвет i bu. Темный синий цвет i ham bor mana. Mana. Undan tashqari, mana болотовый цвет i mana. Xo'p. Mana серый цвет i ham bor. Mana, ko'rishlaring mumkin mana. Серый цвет i. Ko'proq kamarlarda oyoq kiyimga moslab olinadi. Endi коричневый oyoq kiyim olaman deganlarga mana коричневый terili kamarlarimiz bor. Bular teri, toza mol teridan qilinadi. Ishlovlari ham juda chiroyli. Качество lari ham yaxshi chiqadi. Teri emas, ikki tomonlik, bir tomoni замш, bir tomoni qayish bo'lgan kamarlarimiz ham bor. Endi teri bo'lmasa-da, lekin baquvvat, kuchli kamarlardan hisoblanadi. Mana bir tomoni mana лакронный, mana ko'rib turibsizlar, blesli. Bir tomoni o'sha однотонный kamarlar. Yana undan tashqari o'zi avtomat qilib ishlangan kamarlarimiz ham bor. O'zi mana teshigi yo'q, lekin ushlaydigan joyi bunaqa joyda bo'ladi. Juda pishiq kamarlarimizdan hisoblanadi bu kamarimiz ham. Ochiq коричневый, mana to'q коричневый lari ham bor. Har xil variantdagi kamarlarimiz bor. Xo'p, undan tashqari ko'rib turibsizlar, mana qora terili kamarimiz bor. Mana terini ajratishda bitta katta nimasi, o'sha qirg'og'idan ajratib olinadi. Qirg'og'i zich, o'ta zich bo'ladi. Hali kuymaga o'xshagan bo'lib turadi. O'shani terisini ajratib olsangiz bo'ladi. Bu kamarlarimiz ham mana teri emas u, lekin puxta kamarlar hisoblanadi. Mana bu kamarimiz ham mana jinsalarga ham, klassikalarga ham aytaveradi. Bu teri, toza teridan ishlangan kamarlar. Mana ishlov bilesi balandroq terili kamarimiz ham bor. Xo'p, telefon raqamlarimizni yozib qo'yamiz. Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumanida joylashgan. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Butun O'zbekiston bo'yicha доставка larimiz bor. Like bosishda davom eting. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.